Bachacha, bachacha, uxlagina, bachacha. Men keldim. Xotin balkim shartmasdir. Shart, dadasi, shart. Siz uxlamasangiz manavilaringiz uxlamaydi. Tez ko'zingizni yuming, hozir babalarga berib yuboraman. 5, 6. E, Mubina qani? Mubina qani? Aya! Voy, Xudoga shukur, kir deb o'ylab savaribman. Yettita bola bilan xotinni ham tobi ketib qoldi. E, men ham o'choqda oldida turmay, karchika deb o'ylab qozonga tiqib qo'yarmasin. Men Masharipov deb. Men Husanov deb qaytardim. Men ya. Sen Lutfulla To'rayev deb qilding. Dadajon, mahallada hammani bankislar, bitta bizada yo'q. A, mana endi sizlarda ham bor. Ura! Men Masharipov. Men Shomurodov. Men Fazlullayev. Uramizmi? Ha! Dadasi, bularni qaytib jim qildingiz? Ha, bank sovg'a qildim. Hozir Uzum Marketdan Uzum kartasi bilan 150 mingdan ortiq xaridni amalga oshirsa, mana shunaqa bankislar sovg'a qilib beryapti. Voy, zo'r-ku, hammasi tushadimi? Ha, yo'q, eng kam uchraydigan eng zo'rlari faqat Uzum kartasini olganlarga tushadi. Voy, unda menga ham karta buyurtma qilaylik. Ha, qilamiz. Avval bolalar kiyintirib to'yga boramiz. Mana hammasiga yangi kiyimlar kiydirdim. Aya! Men bormas ekanman-da to'yga. Hammalada siz salonga ham borishga ulgurdingmi, bolam? Ko'rpa yurib ado bo'ldim. Men hammangga bittadan taglik kiyib ollaring. Ye, o xotin ham bolasi ko'pligidan bir xil payt shu meni katta o'g'lim bo'lsa kerak deb o'ylaydi-yu. Voy, dadasi, bular qachon katta bo'larkan? E, shoshilma, xotin. Vaqt shundoq ham juda tez o'tyapti. Kun kelib bag'ringdagi bir mitti qushchalar qanot yoyib har tomonga uchib ketadi. Xohlasak-da bu kunlarni qaytara olmaymiz. Aslida to'zigan uy, rasm chizilgan devor, bola yig'isidan yarim tunda uyg'onish haqiqiy baxtdir. Fikrimga qo'shilganlar bitta layk bosib qo'yamiz. Yoshligimga qaytgim keladi.